Nonlik tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Shukrona, siz tabriklagani blogerlar keldi, eng mashhur Norinimizdagi eng zo'r blogerlar keldi. Xursandmisiz? Hozir kelishyapti. Tug'ilgan kunga ketyapmiz. Mana Aisha Flowers'dan gulni oldik. Opachamni o'zi o'yinchoq подсвет ligini qarang. Чётки. Aisha Flowers'dan topasizlar shunaqani. Qizaloq kuting, mana ketyapmiz. Assalomu alaykum, tabriklaymiz, yaxshimisizlar? Qalaysiz tug'ilgan kuningiz bilan? U chiroyli qilgan. Ana sovg'a. Mana bu ham sizga sovg'a. Ana buni qarang, подсвет tushganini qarang. Ana akalardan sovg'a. Oh, oh. Nechiga kirdingiz endi? 9 ga qaranglar, norinlik qizaloq 9 ga kiribdi bugun. Voy!